Assalomu alaykum, Sport News saytining qadrli kuzatuvchilari. Efirda O'zbekcha futbol podkasti sizlar bilan doimgi uchlik Yahyo Xo'jayev, Bekzod Isayev va Kamina Jaloliddin Qobuljonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Bizda mana shunaqa kichik nima deydi? Kamchiliklar bo'lib qoldi. Yo'q, ko'sting edi deb qo'yaqolib bizga. Lekin hammasi zo'r davom etadi. Xavotir olmaymiz endi. Hozirgina O'zbekiston milliy terma jamoasi va Avstraliya terma jamoasi bosh murabbiylari va futbolchilar ishtirokidagi matbuot anjumani bo'lib o'tdi va unda qatnashib chiqdinglar. Matbuot anjumanida qanday fikrlar yangradi? Murabbiylar va futbolchilarning kayfiyati qanday? Kayfiyat ikkala terma jamoada ham yaxshi, ayniqsa Avstraliyada, chunki murabbiylarning yuz tuzilishi deymiz. Fikrlari, jurnalistlarning savollariga javobni shu darajada aniq tiniq qilib javob beryaptiki, savol bergan jurnalist o'zi o'ylab qolyapti, savolim qanaqa edi deb. Shuning uchun Avstraliyada kayfiyat zo'r. Murabbiyda ham, futbolchida ham, futbolchi ham ortiqcha o'zini bir qanaqadir ertangi o'yin haqida o'ylayapti demagan bo'lardim. Juda ham hali O'zbekistonni ancha oldin o'rgangandek, hozir ancha xotirjam. O'zbekiston terma jamoasi ancha jiddiy ohangda kirib keldi. Murabbiy ham, futbolchi ham umuman sezdirmayapti. Haliga xavotir bormi yoki kayfiyat juda ham zo'rmi? Umuman qanaqadir taassurot olish qiyin bo'ldi. Lekin terma o'sha murabbiy va futbolchini aytayotgan gapi bizga ishonch bag'ishlayapti. Qo'shilaman shu fikrlarga. Men Srechi Kataniyasini Bosiya Kubogida ikki xil vaziyatda ko'rdim. Ya'ni Turiya bilan o'yinda ham Hindiston bilan o'yinda ham o'zi unda navalga o'yinlarni ham masalan olsak hammasini Iron bilan o'yinda hamma matbuot anjumaniga kirish harakat qilyapman. Shunchaki insonni ruhiy holatiga qarash uchun. Katanitsda men bir narsa sezdim. Natijani haqiqatdan ham birinchi planga qo'ymasligini. Aynan uni mentalni futbolga qarashi, futbolni tushunishi absolyut biznikiga o'xshamaydi. Biz baribir qiziqqonmiz. Masalan, o'zi umuman nafaqat biz, Osiyo mintaqasida e'tibor bersanglar, masalan, Birlashgan Arab Amirliklari Qatar xohlasa bir oy qolganda almashtirib yubordi Karlos Kelushni, shuncha kutgan murabbiyini, shuncha perigovor qilib zo'r qo'lga kiritgan murabbiyini, bir oy qolganda shuni ketkazib yubordi. Yaqin Sharqda, O'rta Osiyoda umuman murabbiylarga nisbatan munosabat natijadan kelib chiqib bo'ladi-da. Istalgan jamoa bo'lsin, ana struktura quryaptimi, o'yin uslubi qiziq emas. Katanitsda Osiyo futbolida o'ynayverib, immunitet shakllanib ketgan ekan-da. Yuz ko'rinishidan BBC ham juda ham to'g'ri aytdi. Sir olishi iloji yo'q. Sir bermaydi. Nima bo'layapti ichkarida, xavotirmi? Har doimgidek o'sha kayfiyat, nim tabassum, yarim hazil, yarim chin bilan ichidagini aytib-aytib savollarga javob berib-berib chiqib ketdi. Lekin Odil Hamrobekovni ko'zida men o'sha xotirjamlikni ko'rdim. Aynan bizni mahalliy murabbiylarimizdan farqi ham yurak va aql bir paytda ishlash kerak bo'lgan paytda birinchi aqlni eshitish. Biz baribir emotsional xalqmiz. Bizda baribir emotsiya birinchi o'ringa chiqib ketadi. Vatan turibdi orqangda, oilang turibdi, o'yini orqada vatan turibdi. Mana shunaqa gaplar emotsiya odamni naborot tez charchatib qo'yadi. Emotsional odam tez charchaydi psixologik jihatdan. Mancha sovuqqonroq bo'lganimiz yaxshi. Men masalan ko'nglim xotirjam bo'ldi bugun ularning holatini ko'rib. Yana bitta plus narsani aytib o'tib ketish kerak. Avstraliya o'zini qanchalik xotirjam ko'rsatishga uringan bo'lsa va buni uddalagan bo'lsa, biz ham xuddi shu ishni uddaladik. Biz ham qanaqa sir boy bermadik. Matbuot anjumanida bo'lgan savol javoblarga keladigan bo'lsak, bunga menimcha BBC ham javob bergani to'g'ri, chunki o'zlari yozib o'tirdilar. Hozir o'sha matbuot anjumanida aytilgan bir fikr bor edi. Ya'ni shu savol berilgan, Katanitsga birinchi o'rin bilan chiqqan ma'qulmi, ikkinchi o'rin bilan chiqqan ma'qulmi deganda, bizga buni farqi yo'q, kim bilan o'ynashimizni degan ma'noda javob bergan Katanits. Bunga sizlar qanaqa munosabat bildirasiz? Birinchi o'rin bilan chiqqanimiz yaxshimi yoki ikkinchi o'rin bilan chiqqanimiz? Endi mana shu musobaqa boshlanishidan oldin va musobaqa davomidagi podkastlarimizda aytib o'tdik, ikkinchi o'rin bizga hozirgi kunda yaxshiroq ko'rinyapti, chunki undan keyin ya'ni play-offni o'sha setkalarga e'tibor qaratadigan bo'lsa, ikkinchi o'rinda nisbatan qulayroq va haligi kuchli jamoalar bilan, musobaqa favoritlari bilan oxirgi o'sha yarim finallarda to'qnash kelamiz. Shuning uchun bizga ikkinchi o'rin, lekin murabbiyni gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, raqibni farqi yo'q deyilyapti. Bilmadim, endi raqibni farqi yo'q bo'lsa, ko'ramiz, maydonda kutamiz ularni. Bu javoblar qay darajada haqiqatga yaqinligini, chunki biz bu gaplarga shaxsan men ishonmayman. Haligi raqibni farqi yo'q yoki raqibni tanlaymiz degan gap ham qaysidir ma'noda noto'g'ri, erish tuyular va hokazo. Shuning uchun hammasini maydonda ko'ramiz. Maydonda murabbiyning gaplari haqiqatdan ham to'g'rimi yoki
matbuot anjumanida aytiladigan aldamchi fikrlar bo'ladimi? Hammasi maydonda ko'rinadi. Chunki o'sha murabbiy savol berayotganda tarjima qilib beradi-yu. Tarjima qilib berayotganda uni reaksiyasi shuni ko'rsatdi. Murabbiy aldamayapti. Ko'ramiz. Bu reaksiyani shunchaki kameralar qarshisida ko'rsatdimi yoki boshqa? Shuningdek, men yana bir narsani aytib o'tib ketgan bo'lardim. Terma jamoamiz uchun bu Osiyo Kubogi kutilganidan-da zo'r repetitsiya vazifasini bajarib beryapti. Bu boshqa joyda obo'lmaydigan, bir 20 ta yig'in qilib ham obo'lmaydigan darajada tajriba. O'pt, bu katta o'pt va bu o'pt bizni bagajimizda qoladi jahon chempionati saralash arafasida. Bu juda ham yaxshi. Masalan, juda ko'pchilik aytdi, bir futbolchiga ishonib qolyapmiz, birta asos tarkib bor deb. Mana Osiyo Kubogi taqdim etdi. Asosiy hujumchi yo'q, asosiy himoyachi yo'q, asosiy qanot himoyachisi yo'q. O'ynaylar va biz o'ynayapmiz va shunda ham yomon ko'rinmayapmiz. Ertaga ham bilmadim musobaqada qanaqa natija qayd etamiz, lekin aynan mana shu tajriba bizga baribir katta yordam beradi. Bu nafaqat Katanits uchun, Katanits ko'rsatyapti sovuqqonlik bilan, aynan o'sha sovuqqonlikni olib kirishga harakat qilyapti ichkarigacha. Va men o'ylayman, bizning muxlislarimizga ham bu sekin-asta ta'sir qilyapti. Masalan, Suriya bilan o'yindan keyin ko'pchilikni jahli chiqqani rost, lekin shuning ichida bir 30% odam bu narsani normal qabul qilganlar ham bo'ldi. O'xshamadi, kelmadi omad. Ana Sabsaralan Suriya bilan o'yinni ko'rgandan keyin aytmoqchi bo'lganim, Katanits effekti nafaqat futbolga, maydondagi, balki muxlislarni natijaga munosabatiga ham ta'sir qilyapti. Men doim ko'p aytaman, biz juda qiziqqon xalqmiz va bizga emotsiyadan ko'ra sovuqqonlik ko'proq naf keltiradi hozirgi vaziyatda. Terma jamoa uchun xursandman. Bilmadim qanaqa natija qayd etamiz, qayergacha boramiz, lekin men umid qilaman, mana shu yerda olgan tajribamiz, o'pit, mana shu yerdagi ko'rganlarimiz, kechirganlarimiz bizga jahon chempionati saralashi bosqichida juda katta yordam beradi. Shundan umidim bor. Terma jamoamizni hozir yana bir yo'qotish, Avstraliyaga qarshi o'yinni Sherzod Narsullayev ham o'tkazib yuboradi. O'sha Hindistonga qarshi o'yindagi jarohati va 2-bo'lim boshida almashtirilgandi va u rasman Avstraliyaga qarshi o'ynamaydigan bo'ldi. Uni o'rnini kim bilan yopamiz? Va uning yo'qligi qanchalik seziladi? Endi uni o'rnini yopadigan futbolchilarimiz bor. Az Turg'unboyevni asosiy nomzod sifatida qaraymizmi yoki boshqa futbolchi bo'ladimi? Himoyachi, markaziy himoyachilarimiz qanotga o'tib o'ynashi mumkin. Har xil variantlar bor, lekin murabbiyning tanloviga bog'liq hammasi. Chunki uni taktikasidan kelib chiqib harakat qilinadi. Va eng asosiysi himoyachini Katanits qaytnoma e'lon qilingan-ku. Himoyada shunaqa hozir jarohatlar ko'payganidan qaytnomani qarasak, himoyachilar ko'p ekanda, yaxshi ham himoyachilar ko'proq bo'lganda deb o'ylab qoldim. Chunki Husniddin Aliqulov musobaqa boshlanishidan oldin Alijonov birinchi o'yinda Alijonovda bo'lyapti. Nasrullayev mana 3 ta eng asosiy futbolchini yo'qligi va ularni o'rni to'ldirib borishi qaytnomani ko'proq himoyachi kiritgani bu ayni muddao bo'ldi. Endi Katanits kimni tanlashiga bog'liq. Variantlar ko'p. Eng asosiysi mana shu variantlarni borligi. Shu Turg'unboyevni hozir ko'pchilik aytishi mumkin, vingerku, yarim himoyani qanotida o'ynashi mumkin. Yo'q, u qanot va Paxtakorda ham ko'rganmiz. O'sha himoyadagi o'sha futbolchilar yo'q bo'lganda qayta olganini, o'sha xorij futbolida ham ko'rib o'rganganimiz. Masalan, Real misolini aytishimiz mumkin, Vaskesdami yoki boshqasidami. Shuning uchun hozirgi zamonaviy futbolda bunaqa moslashuvchan va rotatsiyani ham o'ta katta rotatsiyasiga tayyor turish kerak. Futbolchi ham Turg'unboyev uchun bu yangilik emas, o'ynab ko'rgan, qisman bo'lsa-da ko'nikma bor. Ko'ramiz, balki umuman boshqa futbolchi bo'lar. Shunaqa taxmin bor. Men katta ehtimol bilan Zafar Murodni kutyapman. Chunki Murozoqul aka Berdiyev aytgandi, Zafar Muroddagi xotirjamlik hech kim bir yodingizda bo'lsa, Marko Stanojevich bir penaltini ura olmagandi. Ochiq yildamidi bu Superligadami juda muhim penaltini so'nggi daqiqada ura olmagandi va durang bo'lib qoldi o'yin. O'shanda Ro'ziqul aka aytdi, men Zafar Murod tepsin dedim maydonda deb. Nimaga unaqa dedingiz deganda, bunaqa xotirjam bolani men ko'rmagan edim, futbolchi yosh bola bo'lmasam. Keyin Abduvoq Ne'matov ham tez orada chiqadi intervyu, u ham shuni aytgandi. Mashg'ulotga Zafar Murod birinchi kelgan kuni xuddi nima deydi, 10 yildan beri biz bilan shug'ullanayotgandek xotirjam ishtirok etdi. Ko'p yosh bolalar dovdirab qoladi deb. Men katta ehtimol Zafar Murodni kutyapman. Sovuqqon yigit, aynan Katanitsni xohlayotgan mentalni tayyorligi bor, ya'ni ruhiy holati. Va balki Zafar Murodni uyog'iga kashf etarmiz yangi futbolchi sifatida. U jahon chempionatida ko'rsatdi, Osiyo Kubogida ko'rsatdi. Masalan, Avstraliya darvozasiga urilgan gol. Jahon chempionati, Osiyo Kubogi chempionatida jahon chempionati yo'llanmasini olgan o'yinimiz Avstraliya bilan bahs yutqizib turganimizda. O'shaning uchun Zafar Murod hujumga ham yaxshi qo'shiladi, fizik holati javob beradi ikkita frontni tashlashishga.
Endi faqat shu bo'y bastini hisobga olmasa, qolgan joyi funksional tom. Hamma tomondan to'g'ri keladi. Men Zafar Murodni kutyapman. Zafar Murod mavsumni oxirgi qismini juda ham yaxshi o'tkazdi safda. Osiyo Chempionlar Ligasida ham aytib o'tganingizdek va Superligada ham. Lekin bitta jihati bor. Mana Hindiston bilan o'yinda 2-chi taymda tushdi-ku Sherzod o'rniga. Tushganda biroz haligi nima deydi? Bu eshitilishi sal noqulay bo'lishi mumkin. Mandraj demak. Ha, shunaqa holat ko'zga tashlangani uchun ham Avstraliya bilan o'yinda futbolchini bunaqa qiyin va murakkab o'yinga qo'yishini taxmin qilish qiyin-da. Balki markazdan birorta futbolchini qanotga qo'yib ko'rib, sinab ko'rar, chunki markazda ham boshqa futbolchilarimiz bor-ku, ularni o'rni to'ldiradigan. Masalan, Lansda Abduqodir o'ynab ko'ryapti. O'zi Abduqodir Lansda o'ynagandan ham terma jamoani e'tibor beringlar. Haliga raqib hujum qilganda, raqib o'tsa, markaziy himoyani kim yopadi? Qaysi variant bor? Umar bilan Rustam qaytadi-da baribir. Uchta bo'lish kerak-ku. Endi balki bilmadim. Hamraliyevni o'zi ham bo'lishi mumkin. Abduqodir olmaydi, markazdan bu yoqqa o'tkazmaydi. Bu aniq, chunki Abduqodir birinchi ustunligi hozir ikkinchi qavat va Sela o'sha kuch bilan to'qnashuvlarda bo'lyapti. Uni almashtira olmaydi. Zafar Murod masalasida fikrimda qolaman, lekin boshqa absolut variant ko'rmadim. Yo Turg'unboyev aytgani Turg'unboyev yo Zafar Murod. Nima o'ylamay, kelasi ham juda katta unaqa bir orqaga yana boya aytmoqchi bo'lgan gapim. Hindiston bilan o'yinda Abduqodirda ham xatolik kuzatildi. Kuzatgan bo'lsak, 3 marotaba bazasi tanlashdi. Eshmirodovga 2 marta zo'rg'a xatosini yopib ketdi. O'tkir Yusupovda ham buni hammasi biz baribir o'sha 3ta himoyachi bilan o'ynab to'pni markazdan, ya'ni o'z jarimanchasidan olib chiqib ketishga o'rganib qolganimiz bilan bog'liq. Zafar Muroddagi mandrajam o'shandan bo'ldi, chunki Nasaf ham oxirgi paytda 3ta himoyachi bilan o'ynadi, katta o'yinlarda va 3ta himoyachi bilan o'ynagan paytda qanot himoyachilariga nisbatan osonroq bo'ladi build-up'dan, ya'ni to'pni olib chiqib ketishda. Va Avstraliya bilan o'yinda ular 3ta himoyachi bilan o'ynasak va plus Odil Hamrabekovni ham orqaroqqa qaytishini hisobga oladigan bo'lsak, menimcha mandarajam bo'lmaydi va biz yaxshi o'tkazamiz o'yinni. Endi bitta sababi ham bor-da, Avstraliyaligi kuchli va baland bo'yli futbolchilardan tashkil topgan jamoa bo'lgani uchun balki Abduqodir Husanov qanotga o'tishi mumkin yoki nisbatan tajribaliroq hisoblangan Turg'unboyev o'ynashi mumkin. Zafar Murodda korpuslarda deylik, yengilishi mumkin. Shu tomonlari bor. Endi baribir murabbiyning tanloviga bog'liq. Hammani qaysidir ma'noda plusi ham bor, minusi ham bor. Haligi qanotda o'ynab berish jismonan baquvvat emas, lekin yo'q, lekin tajribasi bor-da biroz. Masalan, jamoa bilan ko'nikmasi bor, ancha futbolchi bilan o'ynagan anchadan beri. Shu tomoni. Endi bilmadim, balki Zafar Murod o'zi asos tarkibda tushgan, balki to'g'riroq bo'lar, balki noto'g'ri bo'lar. Endi murabbiyni tanlovga 20 yoshlilar o'rtasidagi jamoamizdan asosiga ko'chib o'tgan hali birortasi yaltirmadi. Abbos ham juda chiroyli ishtirok etyapti. Abduqodir xuddi 10 yildan beri terma jamoada o'ynab yurgandek tutyapti o'zini, xotirjam. Endi demak, Zafar Murod deganlik ekan. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Biz birinchi o'yinda Suriyaga qarshi 3ta markaziy himoyachi bilan o'ynadik, Hindistonga qarshi 2ta markaziy himoyachi, ya'ni o'sha 4ta himoyachi bilan o'ynadik. Demak, Avstraliyaga qarshi sizlar 1ta himoyachi bilan markaziy. Yo'q, kamayib ketamiz. Yo'q, yana 3ta bilan o'ynashimizni kutyapsizlar. 3ta markaziy himoyachi bo'lish shart, chunki bizda yo'qotishlar bor-ku. U yo'qotishlarning o'rnini to'ldiradigan futbolchilar qay darajada ko'nikma hosil qila oladi? Unga balki o'yin davomida vaqt kerak bo'lib qolishi mumkin. O'sha vaqt davomida u xatoga yo'l qo'yishi, raqib o'sha pozitsiyani o'zi uchun koridor hosil qilib olishi mumkin. Ana shularni bartaraf etish uchun ham 3ta markaziy himoyachi tushirish ehtimoli menimcha yuqori va shunaqa bo'lsa bu to'g'riroq bo'ladi. Chunki qaysidir futbolchining xatosini qolgan 2tasi bilan to'ldirish mumkin-da, markazni o'zida yoki 3ta markaziy himoya o'sha markaziy himoyachi bilan to'ldirish mumkin. Shuning uchun Katanis menimcha baribir o'sha 5ta himoyachiga asoslangan o'yin taktikani tanlasa kerak. Men Avstraliya terma jamoasini birinchi o'yinini stadiondan ko'rdim, ikkinchisini televizorda ko'rdik, yozib olgan holatda. Shuni aytishim mumkinki, Avstraliya bilan juda ko'p narsalarimiz o'xshashib ketadi bir-biriga. Avstraliya ham mudofaasi juda ham kuchli. Endi bizda hozir qanchalik bilmadim, mudofaasi kuchli, lekin aynan Avstraliyada ham hujum tashkil qilishda shu 14-chi hudud deymiz-ku, ya'ni maydon markazi bilan yarim hujum chizig'ini o'rtasida bo'shliqlar bor ekan. Aynan o'sha zonada biz yaxshi o'ynasak va menimcha to'p nazorati katta ehtimol Avstraliyada bo'ladi va bizga stilistik jihatdan Avstraliya ancha qulayroq. Faqat nima qilishimiz kerak? Biz o'zimizni ustunligimiz, masalan, Avstraliya bizdan jismonan baquvvatroq bo'lsa, biz ularga nisbatan ancha mobilroqmiz, tezroqmiz o'yinda. Va o'sha ular o'zining ustunligini, ya'ni
o'tkazishga harakat qiladi bizga. Biz o'zimiz uchun. Shuni Vadim Abramov aytgandek, har qanday raqib siz bergan imkoniyatdan kelib chiqsiz bilan o'ynaydi. Biz o'zimiznikini o'tkaza olsak, ularni bizga nisbatan kuchli tomonlari ish bermasligi mumkin. O'sha tezkorlik, raqibni 3-chi zonada tezkor pas bilan orqada qoldirish. Umuman ustunliklar ularda ham bor, bizda ham bor. Endi kim o'zinikidan qanchalik foydalanishiga bog'liq bu yo'g'i. Birinchi o'yinda o'sha Abbos va Fayzullayev zaxirada qoldirilgandi, ikkinchi bo'limda, ikkinchi o'yinda asosiy tarkibda tushdi. Buni sababi o'sha 4-3-3 ga o'tganimiz uchun. Endi hozir Avstraliyaga qarshi o'yinda biz 3-4-3 o'ynashimiz mumkin yoki 3-5-2 o'ynashimiz mumkin. Bunda Abbosga joy bormi? Yaxshi savol. Menimcha Abbosga har qanaqa taktikada bo'lsa ham joy topish shart. Chunki u hozir juda ham zo'r formada va bundan foydalanishimiz kerak. Uni zaxiraga olib, qaysidir pallani kutish menimcha noo'rin bo'ladi. Chunki hozir bizda yo'qotishlar bor-ku. Uni ham zaxiraga olib turib kutadigan bo'lsak, bu xato bo'ladi nazarimda. Shuning uchun menimcha har qanday holatda kerak. Agar 3-ta himoyachi bilan o'ynasak, Abbosni qayerga qo'yish mumkin? Hujumchi ortiga qo'yilishi mumkin. Yo, mening fikrim bo'yicha Abbos tushmaydi asos tarkibda, chunki Abbos bizni imkoniyatlarimizni maksimum mashinada pedal oxiri bo'ladi. U gazni bosganda, o'sha yo'g'iga qancha bossangiz ham spidometr ko'rsatmaydi bu yo'g'ini. Abbos o'shada bizda pedal oxirgacha bosadigan paytimiz. Bu o'yinda bizga baribir xotirjamroq, sokinroq tem kerak. Va bizga raqibni ko'proq to'pni ushlashi va bizga qarshi hujumlar kerak. Bu vaziyatda Abbos jamoaviy pressingda ishtirok etganidan ko'ra zaxirada joker karta bo'lib turgan ma'qul. Istalgan vaziyatda o'sha pedalni oxirgacha bosishimiz kerak bo'lib qolsa. Chunki Abbos agar asos tarkibda tushsa, deylik Abbos tushdi, zaxiradan kim bor bizni o'yinni kuchaytirib yuboradigan o'sha pedalni oxirgacha bosib. Boshqa unaqa futbolchimiz yo'q afsuski. Borini o'yinga tashlab yuborish ham bo'lmaydi menimcha. Katta ehtimol mana variantim Bestekampdan farqli o'laroq Abbos zaxira kuchi sifatida qoladi va men umid qilaman unga hojat bo'lmaydi. Ya'ni qaysi ma'noda uchib o'yinni qutqarishiga hojat bo'lmaydi. Balki g'alabani ilikka tushish uchun tushurar maydonga. Balki o'yinni biroz o'zimizga olishimiz uchun tushurar. Lekin uni ehtiyot qilish, baribir masalan Hindiston bilan o'yinda ko'rgan bo'lsangiz, 2 marta oyog'iga tepishdi hind futbolchilari ham. Abbos baribir yosh hali futbolchi, uni jarohatga moyilligi bor, u hali to'liq futbolchi sifatida ham shakllanmagan, endi 20 yoshga to'lgan bola. O'shaning uchun mening fikrim bo'yicha Abbos zaxira kuchi sifatida qoladi, o'yinni kuchaytiradigan, o'sha pedalni oxirgacha bosadigan funksiyamiz bo'lib. Va u Abbosning o'rniga boshqa futbolchi yo'q deyapsiz. Abbos o'rniga bor futbolchi, Hojimat Erkinov bor. U masalan o'ng qanotda o'ynayapti, Jaloliddin Masharipov asos tarkibda chap qanotda winger, to'g'rimi? Uni o'rnida Hojimat Erkinov. Xo'p, shunda Oston Urunov zaxirada qoldiriladi? Yo'q, Abbos agar o'rnini bosa olmaydi deganda. Yo'q, aytganim hozir mana Abbosni pozitsiyasida futbolchi yo'q deyotganim yo'q. Abbosdagi o'yinga rezonans berib, bizni burib yuboradigan, kuchaytiradigan yo'q. Abbosni pozitsiyasida futbolchi bor. Uni masalan o'zingizga ham savol, endi futbolchilarimizni hurmat qilgan holda, masalan Abbosni tushishi nechta o'yinda bizga ko'rsatdi? Boshqa o'yini, bir Eron bilan o'yinda, Hindiston bilan. Endi Hindiston bilan o'yinda bizga tezkor gol kerak edi, raqib yotib olmasligi uchun Abbos tushdi. Bu o'yinda bizga tezkor gol shart emas. O'shaning uchun mening fikrim, men Katanisovga o'xshab fikrlash harakat qilyapman. Aslida mendan so'rashsa ham, men aytaman Abbos bilan o'ynashimiz kerak. Lekin Katanis tomonidan agar qaraydigan bo'lsak, bu katta ehtimol Abbos zaxirada boshlaydi o'yinni va o'sha kerakli pallada qo'shimcha kuch bo'ladi. Xayrulla aka Hamidov ham kecha chiqqan podkastda aytdilar-ku, Abbosni agar zaxiradan tushirmasak, bizni boshqa qo'shadigan narsamiz yo'q o'yinga deb. Men qo'shildim shu fikrga va Katanis tomonidan bildirilgan qarashdan foydalanib aytishim mumkin. Abbos mana zaxirada qolsa kerak. Ko'pchilik yana so'rayapti, agar biz 2-chi o'rin bilan chiqsak kim bilan o'ynaymiz, 3 bilan chiqsak kim bilan, 1 bilan chiqsak kim bilan. Shunga to'xtalib o'tamiz va bugungi podkastimizni yakunlaymiz. Agar biz 2-chi o'rin bilan chiqadigan bo'lsak, biz katta ehtimol bilan Tailand bilan o'ynaymiz. Tailand yoki Ummon bilan. Hozir Tailandda 4 ochko, Ummonda 1 ochko. Agar biz 1-chi o'rin bilan chiqadigan bo'lsak, Tojikiston, Falastin yoki Indoneziya jamoalaridan birortasi bilan o'ynaymiz 3-chi o'rin bilan chiqqan jamoalarga qarshi va biz agar 3-chi o'rin bilan chiqadigan bo'lsak, katta ehtimol bu Iroq bo'ladi. Chunki Iroq o'sha jamoasi guruhida 1-chi o'rinni kafolatladi. Yaponiyani yutdi. Keyingi 3-chi turda Yaponiya yutadigan bo'lsa ham, Iroq yutqazadigan bo'lsa ham, o'zaro o'yinda Iroq baribir 1-chi o'rinda turadi. Shuning uchun bizga eng ma'quli o'zi mana setkaga qarasak, 2-chi o'rin bilan chiqqanimiz, ya'ni o'sha Tailand bilan o'ynab, undan keyingi raqibimiz agar Qatar o'tadigan bo'lsa, Qatar bo'ladi.
Shuning uchun 2 bilan chiqqan ma'qul, lekin men ertangi o'yinda g'alaba kutyapman. 2-1 hisobida g'alaba. Siz ertangi o'yindan qanaqa natija kutyapsiz? Durang 1-1. Balki yutarmiz, lekin agar tanlash kerak bo'lsa durang. Bizga durang ayni muddao bo'ladi, chunki hozir setkani ham tanishtirib o'tdi-yu, Jaloliddin o'zi. Shuning uchun ikkinchi o'rin yaxshiroq. Lekin eng asosiysi biz gol urishimiz kerak. Haliga noxush seriyamiz bor-ku, gol ura olmasak. Shunga barham berishimiz kerak. Mana shu musobaqada barham beradigan bo'lsak va raqib bilan masalan 1-1 emas, 2-2 bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham zo'r bo'ladi. Bu albatta futbolchilarimizga ishonch bor. Hozir ancha yaxshi mashg'ulotlar davomida flash intervyularda aytib o'tishyapti, lekin bu yanada katta haliga motivatsiya berishi mumkin-da. Avstraliyadagi jamoaga qarshi o'yinda 2-ta gol urilgani bu ancha yaxshi. Masalan, yutib qo'yishi ham mumkin terma jamoamiz. Men bundan ajablanmayman. Faqat yutib qo'yadigan bo'lsa, keyingi raqiblar haqida ko'proq o'ylashimiz to'g'ri keladi. Shundan kelib chiqib, durang ayni muddao. Nima bo'ldi? Sen Avstraliyani yutib qo'ydi bolalar deysiz. Shu yutgan. Mayli, u haqda hali gapirishni ham xohlamaymiz. Shu durang yaxshiroq. Ha, shuni bir narsa aytib o'tib ketdi. Hozir juda ko'pchilik nimaga unaqa 2-chi o'rin, 1-chi o'rin deyshapti. Bestiga birinchi podkastda aytildilar, har bir jamoaning musobaqaga tanlagan strategiyasi bo'lishi kerak edi. Va aynan o'sha strategiyaga rioya qilgan holda harakat qilgan jamoa, masalan, Janubiy Koreya 68 yildan beri chempion bo'lmabdimi Osiyoda? Aynan shu narsani gapirib boshladi matbuot anjumanida murabbiy ham. Ular aniq strategiya bilan kelgan. Masalan, Yordaniya bilan o'yindagi agar u strategiya bilan kelmaganda Yordaniya yutib gapirsa tushardi-da. Tushadi, agar unaqa bo'lsa. O'shaning uchun bu zamonaviy futbolda uyaladigan yo bir noto'g'ri ish degan narsalarni unutish kerak. Bu musobaqa, bu jang, jangda xiylaga ruxsat bor, har doim bo'lgan. O'shaning uchun ko'ramiz, biz xiyla qilamizmi yoki ochiq jang qilamizmi? Ertaga o'yin ko'rsatadi va Avstraliya xiyla qiladimi yoki ular ham ochiq jang qiladimi, uni ham o'yin ko'rsatadi. Rahmat fikrlar uchun. Osiyo Kubogini Sportus sayti va uning ijtimoiy tarmoqlarida kuzatishda davom eting. Hozircha esa xayrlashamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro.